Robbisi bir ahli iymon, qiblasi bir mo'min inson, masjidi bir ahli Qur'on, qirg'iz o'zbek do'st musulmon, yaxshi yomon kunda birga, yorug' kunu tunda birga, jannat sari yo'lda birga, qirg'iz o'zbek do'st musulmon. Ipak shoyi bo'zdan emas, asal shakar tuzdan emas, millat bo'lgan bizdan emas, qirg'iz o'zbek do'st musulmon. Nari ketsin ko'rolmaslar, holimizni so'rolmaslar, bizni sira bo'lolmaslar, qirg'iz o'zbek do'st musulmon. Halilulloh millatimiz, Rasululloh ummatimiz, Qirg'iziston davlatimiz, qirg'iz o'zbek do'st musulmon. Tinchlik tursin elimizda, ko'z tegmasin fe'limizga, havas qiling mehrimizga, qirg'iz o'zbek do'st musulmon bo'lsin doim sog'u omon.